Uchlar diqqatiga. Joriy yilning sentyabr oyida Samarqand shahrida o'tkazilishi rejalashtirilgan Shanghay hamkorlik tashkilotining navbatdagi sammiti munosabati bilan 14-chi, 15-chi, 16-chi va 17-chi sentyabr kunlari Samarqand shahriga kirish yo'llari yopilishi sababli tranzit o'tuvchi transport vositalari uchun aylanma harakat tashkil etilganligini va maxsus flyerlar ishlab chiqilganligini ma'lum qilamiz. Haydovchilar flyerdagi QR kod orqali yo'llarda harakatlanishlari uchun ruxsat etilgan aylanma yo'llardan mobil ilova orqali ko'rishlari mumkin. Assalomu alaykum, hurmatli haydovchi. Va alaykum assalom. Siz uchun tushunarlimi hozir maxsus flyer? Yo'nalishni ko'rsatilgan. Yo'nalishni ko'rsatilgan. Kelayotgan vaqtingizda navigator orqali telefoningizda ham ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Ayni damda hozir navigator orqali ham ko'rsatamiz. Qayerga yo'l oldik? Toshkentdan Buxoroga. Marhamat, navigator tayyor. Hurmatli haydovchi. Shafi yo'llarga mana yangilik bo'libdi, qulayroq aylanma yo'ldan oson o'tadigan bo'ldi shafi yo'llar. Xudo xolasa hozir mashinaga chiqqanda ratsiyada bütün vaditlarni bariga o'zim ratsiyada aytib tushuntirib qo'yaman. Sizlar bir-biringiz bilan ratsiya orqali suhbatlashasiz. Biz ratsiya orqali yuk mashinalarining barida ratsiya bor, bari bilan xabarlashib turamiz. Qanday yo'l, qayerga bekildi, qayerga ochildi, qayerdan yurish kerak, darlig'ini bir-birimizga aytib turamiz. Sizga xavfsiz yo'llar tilab qolamiz. Rahmat. Qoidalarga amal qilib boring. Xo'p, bo'pti, rahmat. Charchamanglar. Shafyorlar 14 sentyabr kuni Samarqand beklar ekan. Gayilar to'xtatsa, to'xtab ma'lumotnoma oling. Shular to'g'ri yo'l ko'rsatadi. Aylanma yo'llardan harakatlansangiz, hech kim sizni narushenie qilmasangiz, hech kim sizni to'xtatmaydi. O'nga yetib olasiz. Hurmatli haydovchilar, holatni to'g'ri tushungan holda faqatgina tavsiya etilgan yo'llar orqali harakatlanishingizni, yo'l harakati qoidalariga qat'iy amal qilishingizni va yo'llarda xavfsizlikni ta'minlayotgan yo'l patrul xizmati inspektorlari talablarini aniq bajarishingizni so'rab qolamiz.